nusxa ko'chirish mashinasining ixtirochisi Chester Carlson haqida. Chester Carlson 1906 yil 8 fevralda dunyoga kelgan. Ma'lumoti fizik, kasbi bo'yicha advokat va ixtirochi deb tan olingan. 20 asrning asosiy ixtirosi bo'lib hisoblanadigan elektrografiya va ksegrofiya ishlash prinsipining asosiy ixtirochisi hisoblanadi. Yoshligida patent beruvchi yuristning yordamchisi bo'lib ishlagan. Avtorlik huquqlarini himoya qilish ishlari bilan shug'ullangan. Ko'pgina hujjatlar va chizmalarni ko'chirib chiqishga majburiyat, uni quruq rasmga olish, grekcha xeros, ya'ni yuvish bilan bog'liq bo'lgan jarayonni olib tashlagan holda rasmga olish haqida o'ylashga majbur qilgan. U o'zining asosiy tajribalarini avstraliyalik ishsiz qochoq bo'lgan yordamchisi Otto Carnei bilan olib borgan. Ixtirochi o'z tajribalarini qaynonasi berib turgan binoda olib borgan. Birinchi nusxalarni Carlson va Carnei 1938 yil 22 noyabrda Nyu-Yorkda o'zlarining uy laboratoriyasida olishgan. Bu texnologiya uchun patent 1942 yil 6 oktyabrda berilgan. Carlson uzoq vaqt o'z kashfiyotining biznes uchun muhim ekanligini isbotlashga uringan. Unga 20 ta kompaniya bu kashfiyoti juda besonaqay va odam bundan ko'ra yaxshiroq ko'chiradi deb rad javobini berishgan. Omad unga 1944 yil Ogayo shtatida joylashgan Battelli institutida kulib boqqan. U yerda unga texnologiyani mukammallashtirishni taklif qilishgan va hatto bu jarayonga aniq ism ham berishgan. Elektrografiya. Shundan so'ng nusxa ko'chirish mashinalarini ishlab chiqarish va qayta ishlash uchun litsenziya Haloid kompaniya firmasiga berilgan. Aynan shunda elektrografiya so'zi juda ham ilmiy va doimiy mijozlarni cho'chitishi mumkin degan qarorga kelingan. Yana ham yaxshiroq nom berish borasida shu yerlik professor filolog yordam bergan. U grekcha quruq yozaman degan ma'noni bildiradigan kserografiya atamasini o'ylab topgan. Keyinchalik esa Carlsonning o'zi bu so'zni yana ham qisqartirib, shunchaki xerox deb nomlagan va nihoyat bozorga birinchi xeroxlar Model A nomi bilan 1948 yilda chiqarila boshlagan. 1959 yilda birinchi avtomat model Xerox 914 ishlab chiqarilgandan so'ng Haloid kompaniyasi o'zining nomini Xerox Corporation'ga o'zgartirgan. 20 asrning buyuk ixtirochisi Chester Carlson 1968 yil 19 sentyabrda Nyu-Yorkda vafot etgan. Xvarizmda qoling. Siz so'ragan va kutgan ma'lumotlar bilan keyingi videoroliklarimizda. Turishguncha sog' omon bo'ling.